Bu master klassimizda kimlar uchun? Уже kosmetolog bo'lib ishlayotgan, malakasini oshirmoqchi bo'lgan hamda niklar bilan ishlashni yangicha texnikalarini o'rganmoqchi bo'lgan kosmetologlar uchun. Tayyormisizlar, qizlar? Bu ikkinchi modelimiz, bular bilan ko'z atrofi bilan ishlaymiz. Betadin bilan artib olamiz. Buni qaranglar, qancha kichkina. Mana shu ipcha turibdi mana. Kollagen ipcha shu. Bu yoqqa to'rtta qo'yasizlar. Mana уже ikkinchi modelda ham bo'ldik. Har bittasida kamida to'rtta, beshtadan qo'yib ko'rishyapti. Har bitta modelda. Boya chizganda xato qildi. Urushdim. Endi yana mana ikkinchi marta chizib ko'rsatyapti. Yuzlar ham yaltirlab qoldi. Mamaraimova Husnora. Davlatova Feruza.